Yo, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men Prismarine. Hozir men uy quryapman. Niko, nima deysiz? Siz men aytdim, uchun yuribsiz. Ha, men-chi, menga ham kreativ bering axir. Sizga kreativ nimaga kerak? Baribir siz hech narsa qura olmaysiz. Sizga bitta gap aytaymi? Xafa bo'lmaysizmi? Mana qarang. Sizga eng zo'r qurgan uyingiz o'zi sizchi, eng zo'r qurgan uyingiz menimcha umringiz davomida mana shu bo'lgan qishloq meri ham hattoki sizdan yaxshi qurib, qishloq meri shuni qurib bergan sizga bu uyni. Hattoki Siz sotib daqo'shchidan zo'r olgansiz. uy quraman. Hattoki men quruvchidan zo'r uy quraman. Ha, bo'pti, bitta bellashamiz. Yutgan kreativ oladi, yutqizgan esa kreativda ayriladi. O'zimda bor narsa uchun bellashishimni xohlayapsizmi? Hani? Agar bellashishimiz kerak. Axir men ham uchib keladi maza qilib. Umuman olganda bitta gapni aytaymi? Mayli. Men nima qilaman? Men roziman. Sizga bitta gap aytsam, agar kreativni yutgan kreativ bilan g'olib bo'ladi, kreativni yutqizgan esa uyidan haydalib, bu qishloqdan butunlay ketadi. Tushundingizmi? Mayli. Qani bo'lmasam ketdik. Tayyormisiz? Bugun biz uzun kub quramiz. Ye, men tayyorman. What the fuck? Do'stlar, bitta muhim gapim bor. Mana shu Felix UZB kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu reklama uchun. Mana bu 12 ta obunachisi bor. Buni maqsadi 50 ta bo'lish. U ham stream qilmoqchi, men ham stream qilaman. Yaqinda bir bilmadim. Keyin iltimos unga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana men ham obuna bo'lib qo'ydim. Siz ham obuna bo'lib qo'yib, agar ja videolar yoqsa, nima qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Videolari ham yaxshi, sifatli. Videoga ketdik. Videoga qaytsak do'stlar, demak, bo'lmasam ketdik. Kasal bo'lib qolganman do'stlar, shunga e'tibor bermaysizlar. Bag'da bir ahvol qilib tashladik. Bilyar. Felix UZBga obuna bo'linglar, like bosib qo'yinglar. U ham addushi yaxshi youtuber bo'lmoqchi. Umuman so'kmaydi. Men kommentariyada yozib qo'yinglar, men so'kinamanmi, so'kamanmi? Niko? Oo. Nima qilyapsiz? Quryapman. Nima quryapsiz? Mayli, ko'p quryapman. Begim. Gi? Erta taqib qo'yaman, ha demang. Mayli. Shuni aniq yutqizasiz, kreativ menga bo'ladi. Ey! Yo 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 bro. Bro. Helpless and Stoger deydi. Nima deydi? Bo'lmasam chatni men o'chirdim, ey. Ovozni o'chirdim. Bo'pti. Voy, do'stlar. Kasal bo'lib qoldim, chunki anchadan beri video chiqarmadim. 1 oy bo'ldi. Kechirasizlar. Afsusdaman. Ishlarim bilan uzr so'rayman. Bir kontentda past bo'lsa kerak, o'lib tug'ilgan bo'lsa kerak. Uzr so'rayman buning uchun alohida. Bir ikkita problemalar bo'lib qoldi. Endi dam oldim desa bo'ladi. Shu 1 oy desa faqat dam oldim. Boshqa hech narsa qilmadim. YouTube'ga bitta shorts qildim, adashmasam bitta shorts qo'ydim. Bitta dona. Kirib like bosib qo'yinglar. Bilyat. Kasal bo'lib qoldim desa ham bo'ladi. Bolalar. Men bu yozda kanikulga chiqib ketganlar bilan tabriklayman, lekin bu yozni bilan endi bir PUBG bilan Minecraftni yorasizlar ekanda. Kim PUBG yoki kim Minecraft o'ynasa, kommentariyada yozib qo'yinglar. Sizlar realmisizlar, barzamisizlar? Buni ham yozib qo'yinglar. Realchilar like bosamiz, barsachilar jo'natib qo'yamiz. Nimaga? Men yoqdim, mana yoqdim. Nimaga? Men tezlaring, bezakda qoldi, yetib unaqa nima edi, meni domim. Ishlamasam bular bu yerda turibdi. Yo'q. Nimaga? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Bedrockda ag'dan boshlamaslik kerak edi. Nimaga? Boshidan boshlash kerak edi. Endi mana qaramasdan aytib beraman, mana qaramasdan aytib beraman. Hali tayyor emas. Mana manaqasiga ketasiz endi. Mashaqasiga. Manigacha ket, voy, voy, voy. Mashakkacha kelsangiz bo'ladi. Mana o'zim belgilab qo'ydim. Mana mashakkacha kelsangiz bo'ladi. Men izumrud ishlatmoqchidim o'zi. To'xtanglar. Da bo'ldi, chatda o'chirdim kerak. Jag'im. Eh, bolalar. O'zimni ishim bilan band bo'lish. Tilim sepidan chiqib ketdi. O'zim faqat ishim bilan bog'liq. Sizlarga bu qiziq emas, qarachi. Video uzun bo'lib ketyapti, shunga do'stlar, mana chatni o'chir, mana tak, do'stlar, maza joyi bu. Maza qilish, maza qilish kerak bitta. Ishqib zo'r joy bu. Maza qiladi bu yerga odam tushsa. Uzoqda. Ebi. Uzoqda zo'r yo'q edi. Bu. Shuning uchun mana bu tomonlarini qo'yaman. Chunki bu yerga kirishga odam qiynaladi. Ham mana bu tomonlarini ham to'ldirib chiqaman. Chunki har bir topshirig'imni o'zim ko'rishim kerak. Chunki jon ketadi-da. To'g'rimi? Jon uyim. Boshqatdan. Jon iymon. Bolalar yana 360 gradus qilaymikan-a? 2, 3, 360 gradus. Qanday? O, men 360 gradus qilaman. Ishlamayaptimi deymanda. Normal. Uni qo'yib, yo, sal metroq qo'yib, insof bilan. Ye, yo'q, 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 yo'q. No, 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 no. Boshqatdan. I kallani ishlat, bo'lmasa mana bunaqa sakraydi. Ha, bo'laveradi. Bu yerda ham tursin, eslicha. Eslicha, betdi men bo'ldim. Endi ibi deb baqa o'tamiz. Mana shu yerdan to'g'rilab qo'yay. Bo'ldi, baqa o'tamiz. Endi nechta qilishga to'g'ri keladi? Bo'ldi. Bu yerda o'zingizlar video davomida ko'ra olasiz nima borligini. Da bo'lmasam bu yerga eshik qo'ymaymiz, chunki bu yerda bilib qolish bilish kerak. Bo'lmasam yana bolalar, men bo'ldim. Bu yerga ikkita qo'yamiz. Betga, betga, botqa, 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 botqa deb betga, betga ilonni ziqib, oxirida manikka qilib, manikka qilib, manikka qilsak, manikdan bo'ldi. Aqli nima qilishini ko'ringlar endi. Manigacha bo'ladi. Mana shugacha bo'ladi. Chunki avval eshik bor. Oy, bolalar. Ye. No, no, no. No, people. No. To'xta. Mana nima bo'lib qoldi? Bug bo'lib qoldimi? Bug bo'lib qoldi. Bug bo'lib qoldi. Mana yonyapti mana bu. Mana buni o'tkazib qo'yaman. Man kerak emas. Bo'ldi, короче, mana shunday bo'ladi. Buni bilmayman endi, buni Nikojan hal qiladi. Man tegmayman. Yonadimi? Yonadimi? Boshqa qilaman. Menga umuman короче, bolalar chaqirib qolishdi. Bo'ldik buniyam. Da bolalar ne keladi? Ne qiladi? Ne qiladi? Ne qiladi? Ne qiladi? Ne qiladi? Voy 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 deb yonadi, ko'ti yonadi. Ne qiladi? Ne qiladi? Sal bundayroq qilaman, bundayroq qilaman, menga umuman farqi yo'q. Voy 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 voy. Stay today deb. Stay ko'rganmisizlar? Yonib yonib o'tadi ishqilib. Menga umuman farqi yo'q. Men bitta narsa bor etajni xato qilib qo'ydim-da.